Kuni bugun sizlar bilan har doimdagi Minecraft. Keyin safar yana video olamiz. Buni olamiz. Faqat boshqa odam bo'lyapti. Ovozim o'zgarib qo'ygandim. Endi har doimdagi hozir enerjilar qilaymiz. Qo'rqitib yubordi. Qo'rqdim. O'chirlaring. O'chirlaring. Hozir emas, endi ko'proq video bo'ladi deydi, o'sha endi ko'proq bo'ladi. Jechachalar. Aytganday, mana shu video boshlangandan sizlarga aytib qo'yaman. Keyingi safar boshqa telefonlarda videolar olaman. Ana shu videolar sal qiziqroq ham ko'proqlar bo'ladi. Va har doimdek. Sizlarga bitta narsani aytaman. Obuna bilan like esdan chiqmasin. Obuna bilan like bosib qo'yinglar. Oldingi videoimga ham qo'yib qo'yinglar. Подписка ham esdan chiqmasin. Qo'ng'iroqni ham. Agar obunachimiz 5000 taga yetsa, men sizlarga bitta katta sovg'am bor. Bu videodan bo'ladi. 500 ta demoqchi edi, 500 deb yubordi. Bizga faqat obunachi kerak. Ozgina Temirchining uyiga boramiz, давай. Endi temir topish kerak, keyin kompotga bor. Ой, askarlar, давай. Temirchini uyi deydi. Давай, давай, давай. Давай, давай. Qo'chqachalar to'g'rimi? Ey, qo'chqachalar to'g'rimi? Hozircha kerak. Ha, nima bo'lyapti? G'alatiroq ekan.